Assalomu alaykum. Humanuz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda Qozog'iston va O'zbekiston bosh vazirlari Markaziy Osiyo xalqaro markazini ishga tushirishdi. Toshkent shahrida masjidlarga yaqin bo'lgan yo'llarda transportlar harakati vaqtincha cheklanadi. Namanganda maktab o'quvchisi bo'lgan qizning jasadi kanaldan topildi. Termiz shahrida voyaga yetmagan qizning nomusiga tegilganligi holati yuzasidan qo'shimcha tekshiruv harakatlari o'tkazildi. Toshkentda yuz bergan yo'l transport hodisasi oqibatida Ozarbayjon fuqarosi vafot etdi. Endi xabarlar tafsilotiga o'tamiz. Qozog'iston bosh vaziri Asqar Mamin va O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov Qozog'iston-O'zbekiston chegarasidagi Ipak yo'li nazorat o'tkazish punktida muzokaralar o'tkazdilar va Markaziy Osiyo xalqaro savdo iqtisodiy hamkorlik markazi qurilish maydonchasida kapsula qo'yish marosimida ishtirok etishdi deb xabar bermoqda Premier Minister sayti. Tomonlar savdo iqtisodiy sarmoyaviy qishloq xo'jaligi, tranzit, transport, turizm, kosmik sanoat kooperatsiyasi transchegaraviy suv resurslaridan oqilona foydalanish va muhofaza qilishning dolzarb masalalarini shuningdek Qozog'iston va O'zbekiston o'rtasidagi mintaqalararo va transchegaraviy hamkorlikni muhokama qildilar. Avtomobil sozlik, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlash bo'yicha qo'shma loyihalarni amalga oshirishga shuningdek Turkiston, Chimkent, Toshkent tezyurar temir yo'l qurilishiga alohida e'tibor qaratildi. Muzokaralar yakunida Mamin va Aripov temir yo'l transportini rivojlantirish bo'yicha qo'shma harakatlar to'g'risida protokolni imzoladi. Muqaddas Ramazon oyi kechalaridagi taroveh namozi munosabati bilan har kuni 18:00 dan 23:00 ga qadar masjidlar yaqinidagi yo'llar transport vositalari harakati uchun berkitiladi. Bu haqda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xabar bermoqda. Bunda Lutfiy ko'chasi, Katta qani ko'chasi bilan kesishmadan Katta Xirmontepa ko'chasi bilan kesishgan yo'lgacha, Ko'kcha darvoza ko'chasi Beshqayrg'och ko'chasidan Nurafshon ko'chasigacha, Keles ko'chasi Norastepa ko'chasidan Gulsaroy ko'chasigacha, Kamolon ko'chasi Samarqand darvoza ko'chasidan Bunyodkor ko'chasigacha, Al-Xorazmiy ko'chasi Katta Qani ko'chasidan Katta Xirmontepa ko'chasigacha, Qoraqamish 3 ko'chasi Qoraqamish 1 ko'chasidan Keles yo'li ko'chasigacha. Holatga qarab namozxonlar soni ko'payib ketgan taqdirda masjidga tutashgan boshqa yo'llar ham yopilishi mumkin. Haydovchilardan berkitilgan ko'chalarni oldindan chetlab o'tishni iltimos qilamiz, deyiladi xabarda. Namanganda maktab o'quvchisi bo'lgan qizning jasadi kanaldan topildi. Uning 22 yoshli kelini oyisi qotillikda gumon qilinmoqda. 2021-yil 5-aprel kuni soat 19:00 lardan Namangan shahar Sohil mahalla fuqarolar yig'ini Bodamzor ko'chasida yashovchi fuqaro tuman prokurori nomiga ariza bilan murojaat qilgan deb xabar bermoqda Namangan viloyat prokuraturasi. Fuqaro Chortoq tumani Bag'ri kenglik mahalla fuqarolar yig'ini Olmazor ko'chasi 88-chi uyda onasi qaramog'ida bo'lgan voyaga yetmagan qizi shu kuni ertalab Chortoq tuman xalq ta'limi boshqarmasiga qarashli 47 sonli umumta'lim maktabiga ketib qaytib kelmasdan bedarak yo'qolganini ma'lum qilib qizini topishda amaliy yordam berishni so'ragan. Mazkur holat yuzasidan tuman prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari o'tkazilib, voyaga yetmagan fuqaroning yashash xonadoni ko'zdan kechirilib, tegishli protsessual hujjatlar rasmiylashtirilgan. Shundan so'ng qizning shubhali bedarak yo'qolishida uni qotillik jinoyati qurboni bo'lgan bo'lishi mumkinligini nazarda tutib, 6-aprel kuni tuman prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97 moddasi 2 qismi V bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida 6-aprel kuni voyaga yetmagan fuqaroning jasadi Namangan shahar Sherbuloq mahalla fuqarolar yig'ini Sherbuloq ko'chasidan oqib o'tgan Katta Namangan kanali ustidan o'tgan ko'prik ostining suv oqimi past bo'lgan qismining tashqi tan jarohatlarisiz topilgan. Jinoyat ishi bo'yicha olib borilgan tergov harakatlari davomida voyaga yetmagan fuqaroni 5-aprel kuni soat 10:30larda kelin oysa 1999-yilda tug'ilgan fuqaro maktabdan olib chiqib ketgani va Chortoq tumani Alisher Navoiy mahalla fuqarolar yig'ini Mirzo Ulug'bek ko'chasidan oqib o'tgan Katta Namangan kanaliga olib borib suvga itarib yuborgani aniqlangan. Shunga ko'ra 1999-yilda tug'ilgan fuqaro 6-aprel kuni jinoyat ishida gumon qilinuvchi tariqasida ishtirok etishga jalb qilinib, Jinoyat protsessual kodeksining 221 moddasi tartibida ushlangan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari davom ettirilmoqda, deyiladi ma'lumotda. Termiz shahrida 16 yoshli voyaga yetmagan qizning nomusiga tegilganligi holati yuzasidan Termiz shahar bo'yicha ichki ishlar organlari huzuridagi tergov bo'limi tomonidan qo'shimcha tekshiruv harakatlari o'tkazildi. Respublika bosh prokurori matbuot kotibi Hayot Shamsuddinovning xabar berishicha
mavjud qarama qarshiliklarni bartaraf etish va haqiqatni aniqlash maqsadida 2021 yil 11 aprel kuni holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 118-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Hozirda Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Toshkentda yuz bergan yo'l transport hodisasi oqibatida Ozarbayjon fuqarosi vafot etdi. Mirobod tumanida ro'y bergan yo'l transport hodisasi bo'yicha rasmiy ma'lumot berildi. 2021 yil 10 aprel kuni taxminan soat 16:40larda Mirobod tumani Mehrjon ko'chasida ikkita transport vositasi o'zaro to'qnashdi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xabariga ko'ra 65 yoshli Ozarbayjon fuqarosi Xalik ishonchnoma asosida boshqargan Lacetti va 28 yoshli Shohruh ishonchnoma asosida boshqargan Malibu avtomobillari to'qnashuvi ro'y bergan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra to'qnashuvga Lacetti haydovchisining belgilanmagan joydan burilib olmoqchi bo'lgani sabab bo'lgan. Yo'l transport hodisasi oqibatida Lacetti yo'lovchisi 63 yoshli Nuroniya hamda ikkala avtomobil haydovchilari turli darajadagi badan shikastlanishlari bilan shifoxonaga yetkazildi. Tibbiyot xodimlarining sa'y harakatlariga qaramasdan Lacetti haydovchisi hayotdan ko'z yumgan. Mazkur fakt asosida Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atildi, tergov olib borilmoqda. Minnesotada politsiya xodimi afroamerikalikka o'q uzganidan so'ng norozilik namoyishlari boshlandi. Ma'lumot berilishicha, Brooklyn Center shahri politsiya boshqarmasi binosi oldiga 500 ga yaqin odam to'plangan. Brooklyn Center shahrida politsiya xodimi afroamerikaliklarni otib qo'yganidan so'ng norozilik namoyishlari boshlandi deb xabar bermoqda Star Tribune gazetasi. Nashrning yozishicha, politsiya xodimlari 20 yoshli Dante Wright'ni avtomobilda yo'l harakati qoidasini buzgani uchun to'xtatishgan. Ular Wright'ni hibsga olishga order berilganini aniqlashgan va uni hibsga olishga urinishgan. Ammo Wright politsiyachilarga bo'ysunmagan va mashinasiga o'tirib olgan. Politsiya xodimlaridan biri unga o'q uzgan. Wright avtomobilda biroz yurganidan so'ng boshqa avtomobilga borib urilgan va voqea joyida vafot etgan. Shundan so'ng shahar politsiya boshqarmasi binosi oldida 500 ga yaqin kishi to'plangan. Politsiyachilar ularni tarqatish uchun ko'zdan yosh oqizuvchi gaz va rezina o'qlaridan foydalangan. Bundan tashqari 200 ga yaqin kishi Wright halok bo'lgan joyda yig'ilgan. Ular politsiya avtomobillariga zarar yetkazgan. Qozog'istonda kambag'allar soni oshdi. Tadqiqot shuni ko'rsatmoqda. Shu bilan birga Qozog'iston boy odamlar soni o'sishi bo'yicha dunyoning top 10 mamlakati qatoridan o'rin oldi. Qozog'istonliklar kambag'allashib bormoqda. Yashash minimumidan kam daromad topadiganlar 20% ga ko'paydi deyiladi. Finprom KZ portali o'tkazgan tadqiqot xulosasida 2020 yilda yashash minimumidan kam daromadga ega bo'lgan oilalar soni 12% ga oshib 140,6 mingtaga yetgan. Bu oilalarda 858,5 ming kishi yashaydi. Bir yil avvalgiga nisbatan 20,1%ga ko'p. Portalning ma'lumot berishicha, mamlakatda bir yil avval bunday kam daromadli oilalar soni 125,5 mingta bo'lgan. Shu bilan birga Qozog'iston boy odamlar soni o'sishi bo'yicha dunyoning top 10 mamlakati qatoridan o'rin olgan. Statista.com saytining ma'lumotlariga ko'ra, Qozog'istonda 2020-2025 yilda boy odamlar soni 33%ga ko'payishi prognoz qilingan. Siz HumanNews axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi bilan tanishdingiz.